Assalomu alaykum, qadri baland, qadrdon opa-singillarim. Giftbox Shohida kanaliga yangi qo'shilganlar, xush kelibsizlar. Bugun biz sizlar bilan nima gul o'rganamiz, topinglar-chi. Topdinglar. Bugun biz sizlar bilan shunaqa nilufar gulini o'rganamiz. Buning uchun bizga kerak bo'ladi qolip, oq suvin, kestichka, keyin 3 xil rang: yashil, sariq, rozovi hamda hid kerak bo'ladi. U xohlagan hidlarni qo'ysanglar bo'ladi. Keyin qolipda buni ramashkaniga o'xshatib quyamiz. Suvni oppo holatda quyiladi. Mana. Shunaqa oppo holatda bo'ladi. Biz unga chiroyli qilib shunaqa qilib rang beramiz. Bularni hozir video davomida ko'rsatib o'taman. Birinchi bo'lib biz bo'shagan qolipni ichiga suvni quyib olishdan boshlaymiz. Ya'ni suvni olamiz. O'ziga kerakli bo'lgan miqdorda suvni olib, eritishni boshlaymiz. Mana suvimizni eritib oldim. Endi bunga hid qo'shamiz. Ko'rmayaptimi sizlarga? Hid qo'shamiz faqat. Men limon hididan foydalandim. Bu qolipga oddiy quymaymiz. Chunki hozir sizlarga ko'rsatib beraman qanaqa quyishni. Ozgina quyib olasizlar. Aylantirib yuborasizlar qolipni. Keyin yana quyasizlar. Yana aylantirasizlar. Chunki oralarga kirish kerak. Shuning uchun qayta-qayta quyasizlar. Ay, ko'payib ketdi. Mana shunaqa qilib quyib olamiz. Ikkinchi qolipda ham shunaqa. Keyin mana bunaqa urib ham qo'yishingiz kerak. Shunda chet-chetlari, ichidagi mana bu mayda joylariga chiroyli qilib yetib boradi suv. Yana ozgina quyamiz. Aylantiramiz. Shundaylar. Xudo xolisa silikon kesa malichiga chiqadi bu qoliplar. Mana. Keyin qo'yayotganingizda ham bunda urib qo'yinglar. Shunda yaxshi kiradi ichiga. Endi bu suvlarimizni qotishini kutamiz. Suvimiz qotgunicha men sizlarga nilufar gulini qanaqa qilib rang berishlarini ko'rsatib o'taman. Boya aytib o'tganimdek, videoni boshida rangli kerak bo'ladi degan edim. Va kistichka kerak bo'ladi degan edim. Birinchi bo'lib biz yashil rangidan foydalanamiz. Yashil rangini ochib olib, yashil rangida kistichkaga botirib olamiz. Va rang berishni boshlaymiz. Keyin kesishkan iloji boricha qancha ingichkasini olsanglar shuncha yaxshi. Mana
Çitler giyen bir asla renklerine. Şimdi yem yeşil bu çıkadı. Bu benimce ruh kısmı bası gerek. Çünkü o hayatta ben Nilüfer gülünü görmedim ben doğrusu. Resimle de kurardım. Yeşil joyga qayta qayta rang bersanglar, manki o'xshab to'qaradi. Mana endi yeşildan keyin navbat qizilga keldi. Qizildimi? Rozaviga keldi. Rozaviyni xolasinglar birinchi sarvdan oldin survasinglar bo'ladi. Xolisiyle sarığı sürseyle bo'ladi. U o'zingizning xohishingizga qarab. Kelinglar bo'lmasam birinchi sarig'ini surib olamiz. Ay, deb ketdi. Yonimizda masjid qurilayotganiga hozir ertalabdan video olaman. Ozgina shovqin bo'lyapti, e'tibor bermaysizlar. Ko'rinmayaptimi? Mana sarı kısmını yan bir bol deyik. Endi rozvi kısmiga otamız. Aldım kestichkalarni yaxshilab yuvib olamiz. Kestichkamni yuvib oldim. Endi navbat qizil, rozvi rangga qizildimmi? Qizil bo'lib qopti tilim. Rozvi rangga botirgan ilidan keyin mishna qilib ozgina yurg'i zo'rasizlar chunki juda ham suyuq bo'lib ketish kerak emas va bo'yashni boshlaymiz. Sal to'qayib ketdi. Hech narsa qilmaydi, boshida shunaqa sal to'qroq bo'ladi. Keyin ustidan yurg'izganimizdan keyin o'charadi. Xolisinglar tashqarisini bo'yasanglar ham bo'ladi, xolisinglar bo'yamasanglar ham bo'ladi. Men lekin bo'yashni o'zim uchun ma'qul ko'rdim. Menga tashqarisini bo'yash yoqdi.
qilib hammasini bo'yab olasizlar. Bo'yatganda ham aytganimdek ozgina qaringlar suyuqroq bo'lib qolmasin. Ay. Chunki bu kesichkam yaxshi emas ekan. Bundan oldingi kesichkam juda zo'r edi. Rosa chiroyli qilib ko'rsatib beruvdi. Buni sal to'qroq bo'lib qoldi. Chiqisi yo'q. O'zi nilfar gulini chetlarini bo'yash kerak, lekin men chetini umuman bo'yamayman. Ichi bilan bo'yayman. Chunki ichi bilan bo'yash menga yoqdi, to'g'risini aytsam. Men chetlarga ayniqsa ahamiyat beringlar. Rangsiz bo'lib qolmasin. Mana. Endi bo'y chetlarini ham bo'yab chiqaveramiz. Bo'yog'ancha bordira bo'yashingiz shart emas. Agar bo'yash xohlayotgan bo'lsangiz. Nomiga bo'yab chiqsangiz bo'ladi. Mana. Bu to'qi ham naqa xunon chiqmadi menimcha. Xullas, endi navbat podvodkaga xolisinglar. Podvodkada qivoringlar yo bo'lmasam kraskada. Endi kraskada qilish sal qiyinroq, shuning uchun men podvodkadan foydalandim. Mana bu uch uchidagi teshikchalarini podvodkada yordamida qoraytira olasizlar. Bu yana bir pastdan keyin yana shu holda yana qayta qilib ustidan berasizlar. Qotib olishini kutish kerak. Endi men kutib o'tirmayman, chunki videoyimiz cho'zilib ketadi. Sizlarga podrobni tushuntirib berdim. Bugungi videoyimiz sizlarga yoqdi degan umiddaman. Like bosib, qo'llab-quvvatlashni unutmanglar. Shuning bilan bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Sizlarga videoyim yoqqan bo'lsa, like tugmasini bosib qo'yishni, kanalimda yangi bo'lsanglar, podpisatsiya tugmasini bosib qo'yishni unutmanglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, Allohga omonat bo'linglar. Hammalaringni yaxshi ko'raman.